Bugungi videoda siz binarni opsion dunyosidagi asosiy qoidalarini ikkinchisi, risk management bilan tanishasiz. Hammaga salom internet sizlar bilan dado. Risk management inglizchadan xavf yoki zarar boshqaruvi deb tarjima qilinadi. Risk management xatarli holatlarni boshqarish, salbiy oqibatlar ehtimolini kamaytirish va sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'qotishlarni minimallashtirish uchun qo'llaniladi. Bu qoida sizni ishonchingiz komil bo'lmagan sdelkalarni o'tkazib yuborish va bozor dinamikasini kengroq kuzatmasdan turib, taxminan sdelkalarga kirishmaslikka o'rgatadi. Psixologik nuqtai nazardan ko'rsak, yangi treyderlarning ko'pchiligi, yo'q, aniqroq hamma yangi treyderlar shoshiladi. Bu treydingda yo'l qo'yib bo'lmaydigan eng katta xatolardan bittasi. Treydingda sovuqqonlik va sodir bo'lishi mumkin bo'lgan kutilmagan holatlarga psixologik tayyor bo'lish talab qilinadi. Trader psixologiyasida bitta juda muhim narsa bor. Biz uchun hissiy jihatdan yo'qotish daromaddan ko'ra qattiqroq ta'sir ko'rsatadi. Agar siz binarni opsionda 100 dollar ishlagan bo'lsangiz, hissiy jihatdan bu 100 dollarni yo'qotganingizdan ko'ra xotirjamroq qabul qilasiz, chunki siz bu yerda tez va katta daromad topgani kelgansiz. Agar siz ushbu 100 dollarni yo'qotib qo'ysangiz nima bo'ladi? Ayniqsa ishdagi oylik maoshingiz sizning yagona daromad manbaingiz bo'lsa, o'zi zarur ehtiyojlar uchun ham zo'rg'a pul yetayotgan bo'lsa, va undan ham ayanchlisi oxirgi pulingizni qo'yib, uni ham yo'qotgan bo'lsangiz, undan Bu holat tajribasiz treyder psixologiyasiga juda og'ir ta'sir qiladi. U atrofidagi sodir bo'layotgan voqealarni payqamay qoladi. Oddiy qilib aytadigan bo'lsam, chidab bo'lmaydigan hissiyotlar qurshovida qoladi. Bunda u iloji boricha shu holatdan chiqish harakatida yuqoridagi hamma aytilgan qoidalarni chetga surib, depozit boshqaruvini yo'qotadi va yo'qotilgan summani qaytib joyiga qo'yish harakatida butun depozitini xavf ostiga qo'yadi. Afsuski, bu holatda xuddi g'irtmast odam muzlagan trassa bo'ylab menga qo'yib harakatlanayotgan holatni eslatadi. Oxiri nima bilan tugashi hammaga ayon. Real hisob bilan ishlaganda odam asablari oddiy holatdagidan ko'ra ancha tarrang bo'ladi. Mabodo treyder shu paytda 3-ta 4-ta omadsiz sdelka ushlasa, tamom, miyadagi bor ma'lumotlar va savdo rejalari esdan chiqadi. Maslahatim, ketma-ket 3-ta 4-ta muvaffaqiyatsiz sdelkadan so'ng kamida bir necha soat davomida savdo qilishni to'xtating. Keyin demo hisobda 5-ta 6-ta ijobiy sdelkalardan so'nggina real savdoga qaytish mumkin. Qoidalar juda oddiy. Ular shuningdek juda samarali, ammo 90% treyderlar buni juda kech tushunishadi. Bu holat sodir bo'lmasligi uchun yuqorida aytilgan maslahatlar yordamga keladi. Treyder samarali savdo qilishi uchun yana bir muhim narsalardan biri bu savdo vaqtini aniq belgilash va keragidan ortiq savdo qilmaslikdir. Ammo bu to'g'risida keyingi videoda ma'lumot olasiz aziz do'stlar. Hammaga katta rahmat. Keyingi videoda suhbatlashguncha aziz do'stlar.